ikki ming so'mli ko'chat olib turib turib yerga tapa aytib turib ekasizlar <laughs> bitta ko'chatda besh million so'm foyda hozir to'rt sotik joyimizga o'n million so'm ko'chat ekilgan olti yildan keyin bir yuz ellik ming dollar foyda olsalaring bo'larekan teragiga nisbatan ikki barobar tez o'sadi shahar sharoitlarga ekishyapti manzara chiroy uchun va salqin uchun do'stlar barglarini chorva uchun bersalaring bo'ladi makka bermaysizlar qo'ylarni yiltillatib yuboradi bargini o'zi do'stlar mana mahsuloti vishilka mebel pebel boshqa mahsulotlarni chiqaraorasizlar do'stlar ko'chatlarni olmoqchi bo'lsalaring pastdagi telefon nomerga aloqaga chiqinglar tamom